Başlar değil mi? Başlar. Gittik. Assalamu alaikum dostlar. Sizler bilan ko'rib chiqadigan bugungi mavzuyimiz gamma gemolisi qiluvchi bakteriya guruhlari haqida bo'ladi. Ya'ni gamma gemolisi qiluvchi streptokok guruhlari haqida gaplashgan bo'lamiz. Gamma gemolis qonni gemolis qilmaydi. Qonni demak o'sha gemolis qilishda umuman bu ahamiyatsiz. Xo'p, endi bu gamma gemolis qiluvchi bakteriya guruhlarini o'z navbatida ikkita guruhga bo'lamiz. Non-enterokok bakteriya guruhlari hamda enterokok bakteriya guruhlari. Ya'ni streptokok guruhlarini o'zini bo'lgan edik. Alfa, beta, gamma, beta, alfalarni gaplashdik. Gammani o'zini, demak, streptokoklar non-enterokok hamda enterokok bo'lgan bakteriya guruhlariga bo'lib o'rganamiz. Nimaga ko'ra bo'lib o'rganyapmiz? Dastlab natriy xlor eritmasida, ya'ni 6.5% natriy xlor eritmasida o'sish yoki o'smasligiga ko'ra, bu sharoitda yashab qolishi yoki ko'paymasligiga ko'ra hamda PR statusiga ko'ra. Endi 6.5% natriy xlorda hamda PR statusiga ko'ra pozitiv bo'ladigan bo'lsa, bu enterokok bakteriya guruhlari hisoblanadi. Ya'ni bu guruh bakteriyalar natriy xlorda o'sa oladi, PR status pozitiv. Negativlari, demak, non enterokok bo'lgan bakteriya guruhlari hisoblanadi. Xo'p, keling endi to'xtalamiz har birini turi haqida. Enterokok bo'lgan bakteriya guruhlari Enterococcus faecium hamda Fecalisni o'z ichiga oladi. Asosiy ehtimol mana shu ikkita ahamiyatli, demak, bakteriya guruhi. Non-enterokok bo'lgan bakteriya guruhlari esa Streptococcus galolyticus ahamiyatlisi hisoblanadi. Streptococcus galolyticusni ham Streptococcus bovis degan turi eng ahamiyatlilaridan biri. Xo'p, bular uchun umumiy xususiyatlar gram pozitiv, katalaza negativ hamda o't kislotali muhitlarda o'suvchan bakteriya guruhlari hisoblanadi. Eslaydigan bo'lsak, enterokok bakteriya guruhlari gamma gemolis qilish xossasi bor. Bundan tashqari qisman alfa gemolis qilish ham mumkin edi. Avvalgi darslarimizda bunga to'xtalganmiz. Xo'p, keling endi dastlab biz o'z navbatida non-enterokok hamda enterokoklarni batafsil ko'rib chiqaylik. Enterokok bo'lgan bakteriya guruhlari Faecium yoki Fecalis, bular ikkalasi ham antibiotikka nisbatan, qaysi antibiotikka nisbatan? Penitsillin antibiotikiga nisbatan rezistentlik namoyon qila oladi. Demak, bu ikkita turdagi bakteriya penitsillinga nisbatan rezistent. Penitsillinga rezistent nima? Penitsillin antibiotik bilan qarshi kurashadigan bo'lsak, bu antibiotik ularga ta'sir ko'rsatmaydi. Ya'ni ayrim turlari bo'lishi mumkin, penitsillindan da kuchliroq bo'lgan antibiotik. Vancomitsin antibiotikiga ham rezistent hisoblanadi. Bu vancomitsin antibiotikiga rezistent bo'lgan bakteriyalar, ya'ni enterokok bakteriya guruhlari bular xavfliroq edi. O'shaning hisobiga bu vancomitsinga rezistent bo'lgan turlari natijasida kasalxona ichi infeksiyalari kelib chiqishi mumkin. Demak, kasalxona ichi infeksiyalari kelib chiqadi. Xo'p, bu kasalxona ichi infeksiyalariga qarshi kurashishimiz uchun bu turdagi, demak, xavflilarga qarshi kurashishimiz uchun kuchliroq bo'lgan antibiotik guruhini o'z navbatida qo'llashimiz kerak. Bu kuchliroq bo'lgan antibiotik guruhi qaysilar bo'lishi mumkin? Misol uchun qo'llashimiz mumkin qimmat bo'lgan antibiotiklardan biri Linezolid yoki Tigecyclinni ham qo'llashimiz mumkin. Tigecyclin. Bular qanday ta'sir ko'rsatardi? Linezolid ribosomalarni ikkita subirligi bo'lardi, 50 S hamda 30 S. O'shalarni katta subirligi bo'lgan ribosoma bo'ladigan bo'lsa, yuqorisi 50 S subirlik, pastı 30 S subirlik. O'shanga linezolid ta'sir qilish mexanizmi, demak, 50 S subirlikni bloklab o'z effektini ko'rsatadi. Tigecyclin bo'ladigan bo'lsa, bu ribosomaning kichik subirligi 50 S subirlikni bloklab o'zining effektini ko'rsatadi. Bu qanday effekt? Bu effekt bizga ma'lum. Oqsil sintez jarayonidagi elongatsiya fazasini bloklab, oqsil sintezini, demak, normal ketishini oldini oladi. Natijada oqsil sintez to'xtab, bakteriyalarning o'lishiga sabab bo'lib qoladi. Keling, ularni hosil, demak, davolashini ko'rdik.
linezolik yoki tagetiklin keltirib chiqaradigan kasalliklari haqida gaplashaylik. Bu keltirib chiqaradigan kasalliklari asosan 3 ta bo'lishi mumkin. 3 ta turdagi kasalliklar. Keling, ularni yozamiz. Qaysi kasalliklar? Asosiysi, demak, infektiv endokardit infektiv endokardit nima edi? Yurakdagi endokard faoliyatini turli zararlanishi edi. Batafsil ancha gaplashganmiz bu haqida. Keyingisi bizda urinary tract infeksiyalarga sabab bo'lishi mumkin. Ya'ni sidik yo'llari infeksion turli kasalliklarga sabab bo'ladi. Hamda bo'lishi mumkin bizda o't yo'llari traktini infeksiyalarga ham sabab bo'lib qolishi mumkin. Demak, o't yo'llari infeksiyalari. O't yo'llari infeksiyalariga sabab bo'lishi aytdik, bu ikkalasi ham o't kislotali muhitlarda o'suvchan edi. O'shani hisobiga bu o't yo'llaridagi turli infeksion jarayonlarga sabab bo'lib qolishi mumkin. Demak, infektiv endokardit sidik yo'llari infeksiyalar hamda o't yo'llari infeksiyalariga sabab bo'ladi. Hop, enterokokklar qisqacha mana shu jarayonlarni o'z ichiga oladi. Endi non enterokokklar haqida gaplashamiz. Bu non enterokokk guruhlari aytdik, Streptococcus gallolyticus bunga misol bo'ladi. Streptococcus gallolyticus ham bovis degan turi eng ahamiyatlilaridan biri. Ya'ni bovis. Streptococcus bovis. Bu sabab bo'ladigan kasalliklar qanday? Bu sabab bo'ladigan kasalliklar bunda ham bo'lishi mumkin. Bakteriyemiyaga sabab bo'lib qoladi. Bakteriyemiya hamda bo'lishi mumkin infektiv endokardit. Infektiv endokardit. Xo'p, endi mana shu joyda ahamiyatli bo'lgan narsa bor. Infektiv endokardit organizmda rivojlansa, uni tekshirib ko'rishimiz natijasida qo'zg'atuvchisi non-enterokokk guruhiga mansub bo'lgan streptokokk bovisni topadigan bo'lsak, biz shubha qilishimiz kerak, ya'ni risk bo'ladi. Nimaga? Ichaklarda turli ichak o'smalariga. Agar infektiv endokarditni qo'zg'atuvchisi streptokokk bovis bo'ladigan bo'lsa, ichaklarda o'smalar hosil bo'lishiga risk qilishimiz mumkin. Ya'ni infektiv endokardit bo'ldi, qo'zg'atuvchisi bovis, ichaklarda katta ehtimol bilan turli o'smalarni aniqlashimiz mumkin. Bunga qarshi davo choralari, demak, o'smaga qarshi terapiya hamda quyidagi antibiotiklar bilan, kuchli guruh antibiotiklari bilan qarshi kurashishimiz mumkin. O'zi qanday sabab bo'lyapti quyidagi kasalliklarga yoki quyidagi kasalliklarga? Bu ikkita guruh bakteriyasi ham normal ichak mikrobiologiyasi. Voy. Normal ichak mikrobiotasi tarkibida uchraydi. Ya'ni ichaklarda hamma insonlarda normal mikrobiotasi tarkibida bu ikkita turdagi enterokokk hamda non-enterokokklar uchraydi. Qachonki ichaklarda barier buzilishi natijasida bu ikkita turdagi bakteriya qonga o'tib ketsa, quyidagi infeksion jarayonlarga sabab bo'lib qolishi mumkin. Qachon barier buziladi? Barier buzilishi mumkin GI yoki GU. Ya'ni gastrointestinal yoki gastrourinar traktlarda o'tkazilgan turli protseduralar natijasida bo'lishi mumkin. Misol uchun turli kolonoskopiyalar natijasida bo'lishi mumkin, turli qavatlar yallig'lanishi natijasida normal mikrobiota tarkibida bo'ladigan bakteriya guruhi qonga o'tib ketadi. Qonga o'tish natijasida turli gaplashgan infeksion jarayonlarga sabab bo'lib qoladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darslarda ko'rishguncha salomat bo'ling.